O'zi senda buncha pul bormi? Ha, bor, kartamda bor. Kartadan tashlab bersam bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi. O'zi haydashni bilasan mashinani? Ha, albatta bilaman. Ha, yaxshi. Bilmasang nimaga mendan sotib olyapsan? Ih, jinnimisiz, bilaman dedim-ku. Ha, shunaqami? Bo'ldi, pul tushibdi bank kaliti. Faqat ehtiyot bo'lib hayda, haydashni bilsang agar. Haydash bilaman deyapman, aql o'rgatmang. Sizdan avval ham mashina haydaganman. Eh, nima deganing bu? Men haydashimdan oldin haydaganmisan? Yo'q, sizdan mashina sotib olishimdan oldin haydaganman demoqchiman. Ha, shunaqami? Ha, shunaqa aytib qo'ydim-da. Ha, qayerga qo'yding? Nimani? Aytib qo'ydim deding-ku. Ha, gapni aytib qo'ydim deyapman. Ha, bo'pti, yaxshilikka hayda. Mayli, rahmat. Xo'sh, ana endi mashinani zavod qilamiz va haydab qishloqni bir aylanib chiqaychi. Qani, dahshat mashinaga o'xshayapti. Salonlari takoy ekan, lekin boru menga juda ham yoqdi. Force ekan nomi, ya'ni Porsche nomi. Ingliz tilida qanday o'qiladi bilmadim, lekin Porsche deb yozilgan ekan. O'qilishini bilganlar kommentariy yozib qoldiringlar obunachilar. Tak, aytgan sizlar bilan salomlashish esimdan chiqibdi. Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan yana Jo'xa. Albatta kanalga obuna bo'linglar va videoni oxirigacha kuzatinglar, chunki bu mashina bilan qanday sarguzashtlarga duch kelaman, albatta buni ko'rishinglar mumkin bo'ladi videoni oxirigacha ko'rsanglar. Lekin mashina haydash biroz menga qiyinchilik tug'diryapti. Sababini aytaymi sizlarga? Hali pravam yo'q-ku. Pravam bo'lsa, normal haydardim, ya'ni nima deganim, xato qilmasdan to'g'ri haydardim-da. Xo'sh, hozir mashina bilan bir qishloqda avaylab asrab aylanib chiqsam, chunki avaylab asramasam haydashni to'g'ri bilmayman-ku. Yaxshi bilmaganim uchun ham qayerga urib qo'yadigan bo'lsam dabdala. Buni juda ham qimmat narxga sotib oldim, ya'ni 450 ming dollar. Buncha pulni o'zim ham bilmayman qayerdan olganimni. Qayerdandir, stop, bu qanaqa bino? Bu yerda bunaqa bino yo'q edi-ku avval. Qanaqadir bino qurilibdimi? Mayli, hozir ko'ramiz. Tak, hozir mana shu yerga qo'yib qo'ysam mashinani, keyin o'sha binoga kirib chiqaman. Nimaga bunaqa bo'ldi? Yurmay qoldi bu mashina. Menimcha endi yurdi shekilli. Bo'ldi, shu yerga o'chirib qo'yib ketaman mashinani. Tak, chotki, eshik yopilmayapti. Obbo, ha, bo'ldi, yopildi. Qanaqa bino ekan? Kamerasi bor ekan bu yerda qanaqadir. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, yigitcha, yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'zim yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Bu yer qanaqa joy? Bu yer prava beradigan joy, ya'ni prava markazi. Ha, prava beradigan joy zo'r ekan-u. Yo'q, obrochilik, как раз prava olaman deb turgandim. Ana endi prava olsam bo'ladi. Tak, menimcha to'lov bo'lsa kerak prava olish uchun. Hozir boramanda, kartamdagi pullarni shuni naqlashtirib kelamanda, prava sotib olib turib, keyin qonuniy ravishda cho'tki qilib mashinalarni takoy qilib haydasam bo'ladi. Ya'ni mashinalarimiz, mashina o'zi bitta mashinam bor-ku, 86 ta mashinam yo'q yoki 99 ta mashinam yo'q. Bittagina mashinam bor. Xo'p, buni hozir mana yerga parkovkaga qo'yib ketaymikan yo uyimni oldiga olib borib parkovka qilaymikan? Ha, davay, uyimni oldiga olib borib parkovka qilaman. No, pulni qayerda naqlashtirishni bilmayapman hozir. Kartamda pulim bor, bilasizlar, har doim kartamda saqlayman u pulni. Tak, hozir mashinani shu yerga parkovka qilib qo'yaymikan uyimni oldida. Daraxtlarni soyasida turadi. O'zi kun issiqda, o'shaning uchun ham daraxt soyasiga qo'yayapman. No, agar kun issiq bo'lmaganda любой joyga qo'yib qo'yardim, salqinda turaveradi-ku. Xo'p, eshik yopilmayapti. Nima bunaqa bo'lib qolgan bu mashina eshigi? Yopilmaydi. Bu yo kalt so'zi bormikan? Yopilsim deyish kerakmikan? Menimcha unaqa deyish shart emas. Tak, hozir narsalarimni ichidan, nima edi? Kartamdagi pulni qanday naqlashtirsam bo'ladi, tushunmayapman. Qayerdadir bankomat ham yo'q qishlog'imizda. Mayli, bankomat bo'lsa topaman hozir. Keyin esa pullarimni naqlashtirib borib pravaga to'lov qilib, o'qish menimcha shart emas, shunchaki bersa kerak pravani. No, yana ham bilmadim, mana shu brat naqd qilib bersa kerak pulni yoki boshqa bratga boraymikan. Janob mer naqd qilarmikan? Janob merdan so'rab ko'rayinchi. Janob mer, janob merga nima bo'ldi? Tushunmadim. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum assalom. Ha, Jo'xa, nima gap? Qandaysiga bunaqa bo'lib qoldingiz? Tushunmadim. Ha, men xamelionlikni o'rganyapman. Ha, tushunarli. Menda kartada pullar bor edi, o'shalarni naqd qilib bera olasizmi janob mer? Ha, albatta, kartamga tashlachi. Ha, tashladim. Ha, endi o'sha yoqdan ol pullarni. Aha, bo'ldi, oldim. Ha, bo'pti, nima qilmoqchisan? Prava olmoqchiman. Ha, yaxshi, bo'pti, olgin. Aha, mayli. Yo, dahshat, janob mer qandaysiga xamelionlikni o'rgangan? Tushunmayapman. Ha, chet el nima gap? Prava olmoqchimisan? Ha, shunaqa. Tak, hozir nima qilmoqchi edim? Esimdan chiqib ketdi, qaranglar. Oppo, nima qilmoqchi edim hozir? Hoy, chet el sen bilan ishi yo'q. Unga hech narsa demoqchi emasdim. Nimadir qilmoqchi edim, esimdan chiqdi, ha, mayli. Hozir mashinamni minamanda borib, O'sha pravani olib kelaman yoki piyoda boraymikan? Nima farqi bor? Nimadir qilmoqchi edim, esimdan chiqib ketdi. Qaranglar, xotirani dahshatligini. Mayli. Endi iloji yo'q, piyoda borib kelaman o'sha tomonga, chunki hozir pravam yo'q. Mashina haydatganimni ko'rib qolsa o'sha bratan, keyin jarima solib qo'yishi mumkin menga. Sababi sen prava olmasdan mashina haydab yuribsan deydi. Ilojim yo'q, qanaysiga prava olmasdan turib mashina haydamasligim mumkin. Axir mashinam bo'lgandan keyin pravasiz bo'lsam haydamasam bo'lmaydi-da. U mashinani nimaga oldim bo'lmasa? Так, lekin prava olish kerak baribir. Mana nimagadir bunaqa bo'lib qolibdi. Kim buni noto'g'ri chizib ketdi? Bilmadim. Yo'l qurilishidagilar manimcha noto'g'ri qilishgan. Ularga aytish kerak, to'g'rilab chizishni ko'rsatish kerak yoki bilmayman, xullas ularning aybi shunaqa, xato chizib qo'ygani. Assalomu alaykum janob, yana bir bor. Ha, va alaykum, keyincha. Короче, mana bu pullarni olib qo'ying-da, kechirasiz. Hozir mana bu pullarni olib qo'ying-da, mana bitta prava berib yuboringchi. Ha, hozir mana. Так, pravangni shakllantiryapman. Так, hozir mana yasadim, tayyor. Shu qog'oz endi meni pravammi, janob? Ha, shunaqa. Hozir men buni bazaga kiritishim kerak. Sen ismingni yozib qo'y o'sha joyga. Ha, ismimni? Ha, ismingni yoz. Ha, yozdim. Так, yana nima narsani yozishim kerak? Familiyangni ham yozishing kerak. Ha, familiyam shart emas shekilli, mayli. Ha, tug'ilgan sanang yoki yil, oy, kun degandek narsalarni yozib qo'y. Aha, mayli, hozir tug'ilgan yil deymiz va tayyor. Yana nimani yozay, janob? Ha, hozir aytaman. Так, yoshingni yoz. Ay, tug'ilgan yilimni yozsam yoshda nima keragi bor? Ha, yozib qo'y, aytganni qil. Aha, mayli. Keyin erkakmi, ayolmisan, shuni ham yoz. Eh, erkakman-ku, ko'rmayapsizmi? Ha, o'shani yoz deyapman. Men ko'ryapman. Boshqalar ko'rishi uchun yozib qo'y. Ha, mayli. Так, manimcha shu narsalarni yozib bo'ldim. Ha, ber unda yozgan bo'lsang menga. Men ro'yxatga kiritib olay. Aha, hozir так. Mana sizga o'sha qog'oz. Endichi? Hozir sabr qilib tur. Mayli, mana shu yerda sabr qilib tursam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Aha, xo'p, tezroq hal qilib bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Ha, nima qilyapman? O'ynab o'tirganim yo'q-ku, ko'rmayapsanmi? Hal qilyapman. Balki o'ynab o'tirgandirsiz, noutbukingizda qanday o'yinlar bor? Jiddimisan? Nima axir? Men o'ynamayman. Mana pravangni olganda bu yerda sur endi. Bor mashinani desam, Kamaz haydaysan, o'zing bilasan. Ha, mayli. Qoidaga amal qil faqat. Mayli. Oho, endi menda prava bor. Endi buni jitellarga maqtanish kerak. Hoy jitellar, endi menda prava bor. Yo'q, prava nima edi? Tentak prava mana bu rasmga olib turib, Instagramga istoriyamga qo'yib yuborayin. Hamma ko'rsin-da menda prava borligini. Endi pravam bo'lgandan keyin mazada. Xohlagan vaqtim mashina haydayman. Qara, menda prava bor. Yo'q, menga ber. Tentak, men nomimdagi narsani sen qanday ishlatasan? Unda men ham olishim kerak ekan. Voy janob, menda prava bor. Qani, qanaqa prava? Nima deding? Prava mashina haydash uchun. Menda yo'qmi? Ha, yo'qmi sizda? Bor menda ham, maqtanma. Ha, mayli, sizda bor ekan. Bor ekan, nima bratanga bo'lmasa, bratanga чётко maqtanmoqchi edim. Bu yerda eshigini kim ochib qo'ydi? O, bu yoqlarni kim ochib tashladi? Mayli, hozir polizimdagi bir ikkita narsalar tozalashim kerak. Ya'ni ko'ryapsizlar, rasvo holatda bo'lib qolgan. Так, qani edi ketmoncham? Ketmonchamni olamiz. Uchar ketmon emas, bu oddiy ketmon. Agar uchar ketmon bo'lganda uchar, qani uchar, minardimda uchardim, lekin uchar ketmon bo'lmagani uchun minib uchib bo'lmaydi. Buni hozir так topor bilan birinchi mana bu eshikchalarni almashtirib yuborish kerakmi, to'g'rilab yuborish kerak. Xullas, rasvo bo'lib qo'ygan, ko'ryapsizlar eshikchalari. Так, ochib qo'yayin shu yerni. Xo'p, ana endi poliz ekinlarimni, ну, yig'ishtirmasam bo'ladi, chunki hammasi pishmagan, ko'ryapsizlar. Bitta ikkita pishib qolganlarini to'g'rilab yubordim. Ana endi nima qilishni ham bilmayapman. Так, xo'sh, juda ham zerikarli, buni qaranglar. U poliz ekinlarim o'sib qolgan bo'lsa, o'sibdi mana. Endi tozalasa bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Hozir o'smay turgandi. Endi o'sgan ekan, mana endi tozalab tashlayman. Так, tez-tez tozalash kerak faqat, chunki tezroq tozalamasam, vaqt cho'zyapti. Vaqt cho'zilmasligi kerak, axir bilasizlar, vaqt bu oliy hakam deyilgan. Hakam deganda bu o'yinlar boshqaradigan hakam emas, bu vaqt hayotni boshqaradigan hakam. Так, xo'p, hozir tozalab olsam tez-tez, kartoshkalar qaranglar, kartoshkalar ham yaxshi o'sibdi bu. Sabzi ekan-ku. Ha, mayli, sabzi bilan kartoshka nima farqi bor? Hammasi ham hosil-ku. Так, bu yerga pomidor ham olib kelganman, yangicha hosillar ko'ryapsizlar. Bunaqa narsalarni tez-tez ekib tashlasam mana bu yerlarga zo'r-zo'r hosil beradi. Aralash qilib ekib tashlayapman, ko'ryapsizlarmi? Bo'sh joyiga o'rtaga kartoshka, chekkalariga sabzi, yana o'rtasiga клубника, pomidor, yana bodring, shunaqa qilib har xil qilib ekib tashlayapman. Mana bu qalampir ham bor menda, ko'ryapsizlarmi? Qalampir ham ekib qo'yapman. Nima qilaman qalampirni bilasizlarmi? Jetellarga beraman. Ular o'zi xohlamagan holatda shunday qalampir yeb qo'yadi, dabdala keyin bo'ri og'zi kuyadimi, boshqa joyi kuyadimi bilmadim. Xullas, O'zi xohlamagan holatda yeb qo'yadi. Так, buni rejasini tuzib qo'yibman. Xo'p, ana endi nima narsa, bug'doy ekamiz bu yerga. To'xtanglar, yo'q, bug'doy emas, sabzi ekaylik, chunki mana bu yerga kartoshka ekamiz, bu yerga ham kartoshka va bu tomonga sabzi ekamiz. Mana shunaqa qilsam, такой, ko'ryapsizlarmi? G'irt har xil bo'lib yotibdi. Kartoshkani qaysi qalampir chiqib kelaveradigan bo'lib qoldi, chunki har xil qilib ekib tashladim, ko'rayotganlaringdek. Ana endi hozir nima qilishni ham bilmay qoldim, to'g'risi. Borib, mana bularni olib borib janob merga berib kelaymikan? O'sha maqsad права olish edi, maqsad ham qolmay qoldi. Endi qandaydir yangi maqsad o'ylab topish kerak. Nima qilayin endi? Kommentariy yozib qoldiringlarchi, obunachilar. Hozir nima qilsam bo'ladi? Так, права ni olib olay, olib borib janob merga maqtanib kelaman. Janob mer ko'rsinda права m borligini. O'sha ko'chada ham maqtanib yuraman. Menda права bor, hoy, житель lar, hamma ko'rsin, menda права bor. Sen bir права olmay ekan, hammaga ayt, hamma bildi уже. Ha, bilyapman hamma, yana ko'proq odam bilishi kerak. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum. Ha, nima, qo'liga права ko'tarib olib maqtanib yuribsan? Ha, ko'rmayapsizmi, права oldim. Ha, sen bir права olmay ekan, hammaga maqtan endi. Ha, maqtanamanda, chunki maqtangulik narsa bo'lyapti, janob mer. Права hammada ham yo'q, o'zingiz bilasiz. Ha, sen bir aytyapman, права olmay ekan, hammaga aytib chiq birdaniga. Ha, xo'p, aytaman hozir. Birinchi sizga aytay dedimda. Ha, bo'pti, yaxshi qilibsan olgan bo'lsang, qonunga amal qilib yur endi. Aha, mayli. Так, hozir mana bu poliz ekinlarimni такой qilib taxlab chiqyapman, bo'ladimi? Ha, bo'ladi, o'shanaqa qilib taxla. Aha, xo'p, так, pomidorlarni ham, pomidor bilan клубника, yangicha narsa ham olib kelganman. Ha, bo'ladi, o'sha qo'yib qo'y hammasini. Pulingni olasanmi? Ha, olaman, qarang права mni. Va sen bir права olmay ekan, borib odamni ezib yubording. Ha, bo'pti, короче, ketdim, bo'pti, keyin pulni keyinroq olib ketay, yo'q, olib ketay birato'la. Так, oldim, janob mer, pulni ham. Bo'pti. Так, ana endi yana maqtanishga odam kerak. Voy, men права oldim. E, maqtanyapsan-ku, uch marta maqtanding, boru. Ha, senga aytgancha maqtangan ekanman. Так, yana kim qoldi maqtanmagan odam? Maqtanmagan. Sizlarga maqtanmabman. Obunachilar, права oldim, ko'ryapsizlarmi? Права yo'q sizlar. Sizlarda права yo'q, menda права bor, ko'ryapsizlarmi? Короче, sizlar ham права olsanglar, manga o'xshab keyin bemalol xohlagan mashinalaringni haydab yursalaring bo'ladi. Lekin права bo'lmasa mashina haydolmaysizlar. O'shaning uchun давайте o'qinglar, права olinglar, pul to'langlar. Короче, menda права bor.